Assalomu alaykum. Men Muhiddin Ali. Bugun ushbu videorolikimiz orqali ijtimoiy tarmoqlar uchun yoki bo'lmasam biznes reklama sahifalari uchun oddiy uy sharoitida qanday qilib mahsulotimizni tovar ko'rinishida suratga olish haqida gaplashamiz. Yaqin 10 minutda biz sizni zeriktirib qo'ymaslikka va'da beramiz. Barchamizga ma'lumki, fotografiya so'zining ma'nosi yorug'lik bilan chizish demakdir. Shuning uchun keling, avvalo ishimizni yorug'likning turlarini aniqlab olishdan boshlasak. Asosiy ikki turga bo'linadi, ya'ni hard light va soft light. O'z-o'zidan shu ingliz tilini tushunadigan tomoshabinlar uchun ma'lumki, hard bu og'ir, ya'ni yorqin, keskin yorug'lik va soft light, ya'ni yumshoq yorug'lik kabi turlarga bo'linadi va o'z-o'zidan, o'z nomidan kelib chiqqan holda ular suratni kayfiyati turlicha bo'lishiga sababchi bo'ladigan eng asosiy omildir. Keling, buni misollar yordamida ko'rib chiqamiz. Ayni bir joyning o'zida obyektga ta'sir etayotgan yorug'likning yorqin nurlari uning keskir soyasini shakllantirib beryapti. Bunday tabiiy yorug'lik asosan quyosh nurining to'g'ridan-to'g'ri bizning obyektga tushish orqali hosil bo'ladi. Keyingi suratda esa yumshoq yorug'likka misolni ko'rishimiz mumkin. Yorqin bo'lmagan yorug'lik obyektning nafis ko'rinishini ifodalab bermoqda. Bunday suratlar quyosh nurining to'g'ridan-to'g'ri tushmaganida, soya joylarida va eng ko'p hollarda deraza orqali tushayotgan yumshoq yorug'lik orqali amalga oshiriladi. Mahsulotimizni suratga tushirishni studiya, ya'ni professional turi ham mavjud. Bu impuls svetlar yordamida amalga oshiriladi, lekin biz bugun siz bilan faqatgina oddiygina uy sharoitida buni suratga olish haqida gaplashamiz. Sababi hammamizning uyimizda ham professional svetlar topilavermaydi. Nima uchun tabiiy sharoitda suratga tushiramiz? Birinchi navbatda bu tekin. Ikkinchi navbatda juda ham tabiiy, ya'ni natijadagi yorug'lik juda ham tabiiy ko'rinishda ifodalanadi. Va uchinchidan bu juda ham qulay. Yana bir muhim tushuntirish, bu videorolikimiz professional bo'lmaganlar uchun mo'ljallangan. Shuning uchun biz barcha mashqlarimizni, ya'ni tabiiy yorug'likda suratga tushirish mashqlarimizni telefon orqali amalga oshiramiz. Xuddi oldinda aytib o'tganimdek, hammaning ham uyida professional fotokameralar topilmaydi. Shuning uchun biz mahsulotimizni internetga joylash mashqini telefon orqali amalga oshiramiz. Faqatgina bunda sizdan juda ham iltimos qilgan bo'lardi, eng so'nggi rusumdagi telefonlarni ishlatishni. Agar o'z telefoningiz kamerasini sifatiga shubha qilsangiz, bunda siz o'rtog'ingiz, do'stingizni telefonini 1 soat, 2 soatga foydalanishga olib tursangiz bo'ladi. Shaxsan men bugun mashqlarni iPhone 11 telefoni orqali amalga oshiraman. Tasavvur qiling, bizga mana shu miskozani suratga tushirish topshirildi. Xo'sh, biz odatda professional bo'lmagan insonlar tomonidan bu ko'zani qanday suratlarda ko'rishga odatlanganmiz? Keling, misollarni ko'rib chiqamiz. Guvohi bo'lib turganingizdek, suratlarning aksariyatida oddiy inson ko'zi payqamaydigan, lekin juda ham xunuk sanaladigan bir qancha kamchiliklar ko'zga yaqqol tashlanmoqda. Deylik, o'sha gilamni gullarining ichida yo'qolib ketayotgani, ko'zani yoki bo'lmasam tashqaridan yorug'lik kelayotganda qora chiqayotgani suratimizni va hokazo va hokazo. Demak, biz yumshoq yorug'lik bilan suratga olish uchun, ya'ni uy sharoitida istalgan xonadonda chiroyli natijada suratga olishimiz uchun eng avvalo to'g'ri joyni tanlab olishimiz muhim bo'ladi. Bir qarashda nazarimizga tushmaydigan bu xona ko'rinishidan qorong'iga o'xshaydi, lekin bizni baxtimizga bu yerda kattagina deraza mavjud. Mana shu sharoitda biz hozir qanday qilib chiroyli suratga olish mumkinligini o'rgatamiz.
Demak, suratga olish uchun kerakli joyni, ya'ni deraza oldidagi joyni aniqlab oldik va o'sha men hozir hamma sizlarga berayotgan misollarim oddiy uy sharoitidagi yashiklar, chunki hammaning uyida ham maxsus stollar bo'lmasligi mumkin. Buni o'rnida xontaxtani yoki ishlatishimiz mumkin, stol bo'lishi mumkin. Lekin menga qulay bo'lgani uchun yelim yashiklardan foydalanyapman va to'g'ri joy tanlab olingandan keyin endi uni to'g'ri fonlar bilan boyitib olishimiz muhim bo'ladi. Biz bugun suratga olmoqchi bo'lgan ko'zamiz mis ko'zi. Mis o'z-o'zidan bizga antik, ya'ni qadimiy sifatda gavdalanadi. Shuning uchun men fon uchun eskirtirilgan taxtani tanlab oldim, toki oladigan suratimiz natijasi bir-biriga hamohang chiqishi uchun. Mana biz avvaldan ko'ra bilgandik, ya'ni o'zini kayfiyatiga, atmosferaga mos ravishdagi fonni yaratib oldik, lekin juda ham muhim eslatma, har bir fonimiz aynan shunaqa bo'lishi kerak degan hech qanday aniq ko'rsatma yo'q. Deylik, biz olmoqchi bo'lgan mahsulotimiz yorqin, oq rangga yaxshi tushishi mumkin. Hattoki buni o'zi ham oq rangda yaxshi chiqishi mumkin. Shuning uchun bor sharoitdan to'g'ri foydalanish eng to'g'ri yo'l deb bilamiz. Ya'ni kim oddiy uy sharoitida buni o'rnida nima bo'lishi mumkin? Oq stol bo'lishi mumkin. Jigarang taxtali xontaxta bo'lishi mumkin va yoki bo'lmasam oddiy oq bo'z surup orqali dasturxonning ustini qoplashimiz va orqani ham oddiygina oq mato bilan qoplashimiz mumkin. Bu hammasi o'zimizga bog'liq. Faqatgina ozgina fikr yuritib, qaysi stil, qaysi rang, qanday narsa to'g'ri ekanini aniqlolsak bo'lgani. Demak, mashg'ulotimizni boshlaymiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, hozir tashqaridan tushayotgan yorqin svet, ya'ni quyosh nurini to'g'ridan-to'g'ri tushishi orqali bizda aniq yorqin soyalar shakllanyapti va bu bizning balansimizni birmuncha o'ynashiga, yorqin farq qilishiga olib kelyapti. Demak, agar bizning xonamizdagi derazadan quyosh nuri yorqin obyektimizga tushayotgan holat bo'ladigan bo'lsa, demak, biz fotografiyada diffuzor deb ataladigan moslamalardan, ya'ni matolardan foydalanamiz. Oddiy uy sharoitida esa oddiygina bo'z yoki oq surup orqali quyosh nurini to'samiz. Biror narsani suratga olayotganda uni yaqinroq suratga olish haqida gap ketsa, ko'pchiligimizda takrorlanadigan xatolardan biri qo'limizni, ya'ni telefonimizni to'g'ridan-to'g'ri yaqinlashtirib olishga odatlanganmiz. Bu doimo ham to'g'ri qaror sanalmaydi. Eng yaxshi holatda biz joyimizni o'zgartirmagan holda telefonning ekrani orqali zoom funksiyasi orqali kadrga yaqinlashtirib suratga olar ekanmiz. Bunda mahsulotni, ya'ni obyektni o'z shakl shamoilini yaqqol o'zgartirmagan holda namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Keling, buni ikkita misolda yaqqol solishtirib ko'rib chiqsak. Telefon ekrani orqali suratga olishimizda yana ham ahamiyat beradigan jihatlarimizdan biri bu balansni, ya'ni yorug'likni to'g'ri belgilay olishimiz. Bunda odatda eng yorqin nuqtaga tugmani bosish orqali suratni balansini to'g'irlab olamiz yoki bizga dramatik ravishda juda ham bir keskin ifoda zarur bo'ladigan bo'lsa, bu sozlamani yana ham tushirish orqali uni holatini boshqarish imkoniyatiga egamiz. Ushbu suratda yorug'lik chap tarafimizdan tushayotganini hisobga olsak, o'ng tarafimizda yorug'likning birmuncha kamligini kuzatishimiz mumkin. Bu hollarda esa biz oddiygina oq taxtacha, oq karton yoki bo'lmasam uy sharoitida falga o'ramalaridan foydalanishimiz mumkin. Hozir esa professional tilda atrajatel deb yuritiladigan maxsus moslamadan foydalanamiz va qanday o'zgarish bo'layotganini yaqqol kuzatishingiz mumkin. Suratga tushirayotgan mahsulotimizga to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bo'lgan kichik predmetlar, qo'shimcha rekvizitlar, qo'shimcha mahsulotlar orqali biz kompozitsiyamizni yana ham boyitishimiz mumkin. Bu suratimizga o'zgacha chiroy baxsh etadi.
Quyidagi mashg'ulotlar orqali ko'rdikki, demak bir mahsulotni suratga olish uchun yon taraflama tushgan yorug'lik orqali uni shaklini yaqqol 3D ko'rinishda oldinga olib chiqib berib, kerakli soyalarni o'rinli foydalanish orqali biz suratga olishni mashq qildik. Keling endi buni soyalarsiz, to'g'ridan-to'g'ri, to'liq yorug'lik bilan suratga olishni mashq qilamiz. Bunda biz derazaga nisbatan obyektimiz turishini o'zgartiramiz, ya'ni biz derazani yon tarafidan emas, deraza tarafdan suratga olib, barcha obyektimizni, ya'ni mahsulotimizni derazaga qarama-qarshi yo'nalishga joylashtiramiz. Aynan bu misolda biz ko'rishimiz mumkin bo'lgan yaqqol bilim nimadan iboratki, ya'ni hozir meni suratda ko'rayotganingizda, ekranda ko'rayotganingizda yuzimga yorug'lik yondan tushyapti va yuzimni yarim qismi soya bilan ifodalanyapti. Lekin mahsulotimizni men hozir suratga olgan nuqtamda yorug'lik to'g'ridan-to'g'ri mahsulotning hamma qismida ifodalanayotgani hisobiga bu usulda suratga olishda biz minimal darajada soyalarni yo'qotamiz. Mana suratlardan ham ko'rishimiz mumkinki, biz mahsulotimizga xos bo'lgan fon orqali, ya'ni anti ko'rinishga ega bo'lgan ko'zaga eskirtirilgan taxta foni orqali kerakli natijada suratlarni olib ulgurdik. Lekin bizning mahsulotimiz aynan ko'za bo'lmasligi mumkin. Balki texno stilda yoki bo'lmasam juda ham zamonaviy usuldagi umuman boshqa mahsulot bo'lishi mumkin. Shuning uchun mahsulotimizga xos va mos bo'lgan fonni tanlashda yangicha g'oyalar, yangicha yondashuvlarni sinab ko'rishdan hech ham cho'chimang. Keling, shunga oid bir qancha misollarni ko'rib chiqamiz. Aziz do'stlar, siz bilan mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, avvallari unchalik ham e'tibor bermagan holatlar, joylar, yorug'likning tushishlar orqali mana siz endi juda ham chiroyli, hammaga ma'qul, manzur bo'ladigan va eng asosiysi wow effektini bera oladigan suratlar tushirishni o'rganib oldingiz. Bu bilimlarni mustahkamlash uchun ko'proq mashq qilishni unutmang. Agar bizning bu videoroligimiz prosmotri 1000 tadan oshsa, men sizga va'da beraman, aynan shu telefonda olgan suratlarimizni qaysi mobil ilova orqali qayta ishlash mumkinligi, qayta ishlashda qaysi effektlardan unumli foydalanish haqida barcha sirlarni siz bilan o'rtoqlashaman. Agar mazkur videolar ham sizga manzur kelgan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'ying. Siz bilan kelasi video darsliklarda ko'rishguncha, xayr.